Amin. Qizim, senga aytaman. Bu kunda biz siz azizlarimizga, baxtli oila qurishni istagan barcha ayollarga, qizlarga va kelinchaklarga o'zimiz bilganlarimiz, turli adabiyotlarda yozilgan hikmatlar hamda rivoyatlarni taqdim etmoqchimiz. Bugun ham shulardan birini sizga taqdim etamiz. Marhamat, quloq soling. Bir vaqtlar Bag'dodda yuz bergan kuchli yong'inda boyning hamma boyligi kuyib kul bo'ldi. Butun mol dunyosining bir pasta yo'q bo'lganiga chidamagan odam Bag'dod ko'chalarida faryodu fig'on chekib yig'ladi. U odam ham yig'lardi, ham uyiga qarardi. Bu falokatni ko'rib, uning qarshisidan bir oqil odam chiqib debdi: "Ey do'stim, bu kap-katta odamga yig'lash nimasi?" Uyi yongan odam javob qildi: "Men yig'lamay kim yig'lasin? Bir zumda hamma molim mulkim kul bo'ldi, ketdi. Bir lahzada faqir va qashshoq bo'ldim." Boyagi kishi ko'pni ko'rgan, kechirgan odam so'radi: "Yaxshi, uydagi umr yo'ldoshing qanday? Aqllimi? Erining dardi, erining kayfiyatini, erining qadrini biladimi?" Uyi yongan kishi bir zum o'ylanib qoldi va: "Ha, bu jihatdan baxtiyorman. Allohga shukr, farosatli Soliha xonimim bor", dedi. Ko'rgan kechirgan kishining xotini afsuski ko'ngildagidek emas, bu jihatdan baxtsiz edi. U uyi kuygan odamga bunday debdi: "U holda nega yig'laysan, ey nodon? Bu dunyoda mato uchun ham ko'z yosh to'kadimi? Men shunday bir xotinga uylanganmanki, aqli kalta, er qadr qimmatiga yetmaydi. Sen falokatning nimaligini bilmaysan. Sen aqli kalta, tili uzun, jag'i tinmas bir xotinga uylangin, o'shanda bilasan falokat nimaligini. Do'konlaring yonibdi, nima bo'pti? Sen sog' bo'lsang hammasini topasan. Yoningda ko'nglingdagidek xotining senga madadkor bo'lib, ma'naviy quvvat berib turgandan keyin tezda o'zingni o'nglab olasan." Bu bir hikoya. Undagi izohda ushbu hadis sharif bor edi: "Dunyo foydalaniladigan yerdir. Dunyoning eng foydalaniladigan zaruratlardan biri esa soliha va ko'ngilga muvofiq keladigan ayoldir." Ko'ngilga xush kelgan ayolga uylanilgan bo'lsa, dunyoning barcha ishlari to'g'ri yo'lga kirdi demakdir. Ota-bobolarimiz ikki ko'ngil bir bo'lguncha samonday sarson bo'lur deganlar. Demak, turmushdagi barakot umr yo'ldoshining qandayligiga bog'liqdir. Barchalarimizga yaratgan egamizdan baxtli oila, shirin turmushni so'rab qolamiz. Aziz tinglovchi, sizning fayzli xonadoningizga yaratgandan barakotlar, o'zingizga sog'lik va salomatlik so'ragan holda xayrlashamiz. Yana efir to'lqinlari orqali g'oyibona uchrashish nasib etsin deymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.